Bodo Schäfer, G'oliblik qonuniyatlari. 4-qonun. Manfaat keltiruvchi faoliyat bilan mashg'ul bo'ling. Bir kuni shogird ustozi bilan mehnat va uning samarasi haqida suhbatlashib qoldi. Uning maqsadi erishiladigan natija uchun nimalar mezon bo'lishi mumkinligini bilish edi. Ustoz qarshisida turgan daraxtni shogirdiga ko'rsatib so'radi. Bu nima? Anjirga o'xshash daraxt. Qara, mevasi bormi? Hozir avji yoz pallasi bo'lsa-da, hosil ko'rinmayapti, ustoz. Bu befoyda daraxt. Qurilish uchun ham yaroqsiz. Bog'imizda mevasiz daraxt bo'lmasligi kerak. Uni ildizi bilan qo'porib tashla, dedi ustoz. Mehnatdagi mezon o'lchov nima? Ko'plab kishilar bu borada xato qarashlarga egadirlar. Biz mehnat qilganimizdan so'ng natijasiga ega bo'lishimiz kerak. Ya'ni u yoki bu tarzda haq olishimiz lozim. Bizning faoliyatimizning o'z baho narxi bo'lishi kerak. Boshqacha aytganda bu bozor. Biz bozorda nimani taklif qilsak, ko'rsatsak, mijozlar o'shanga qarab qiymat baho beradilar. Biz har qadamda hozirgi olinayotgan maoshimizga qaraganda ko'proq ishlab, ko'proq haq olishga qodir bo'lgan insonlarni uchratishimiz mumkin. Faqat gap endi shu da'voyimizni isbotlab ko'rsatishimizda qolgan. Boshqacha aytganda, quruq gapdan amaliy ishga o'tishimiz lozim. Bugungi kun bozor haqiqatiga asosan kim nimaga, qanchaga qodir bo'lsa, o'shanigina to'laydi. Yotganga ham, ishlayotganga ham bir tanga deydigan vaqtlar o'tib ketdi. Har kim o'z qobiliyati, kuchi, nimaga qodirligini biladi. Shunga qarab beradi va oladi. Mehnat va daromad. Biz modomiki iqtisodiyot haqida so'z yuritar ekanmiz, bu o'z-o'zidan mehnatimiz natijalariga borib taqaladi. Binobarin, haq aynan natijaga qarab to'lanadi. Siz turli bahonalarni ro'kach qilib mahmadonalik uchun sariq chaqa ham ololmaysiz. Sababi biror bajargan ishingiz va uning holatini belgilovchi natija yo'q. Yo'qning bahosi 0. Yirik sanoatchi mashhur Clement Stone shunday degan ekan: "Men odamlarning ish natijalariga qarab baho beraman. Bu har qanday maqtov va rag'batlantirishdan ustun turadi. Siz ko'proq pul ishlashni xohlaysizmi? U holda siz o'zingizning bozor qiymatingizni oshiring, yuksak natijalarga ega bo'ling. Buning uchun esa bozor talabini o'rganing. Sodda qilib aytganda, ishdagi kasb, mahoratingiz va malakangizning sifat jihatdan yuqori bo'lishiga erishishingiz talab etiladi. Tajribali ishbilarmonlarning fikricha, siz 80% bajargan ishingizga bor yo'g'i 20% e'tiboringizni qaratasiz xolos. Bundan ko'rinib turibdiki, ishdagi 80% harakatimiz behudaga sarflanibdi. Bu go'yo mahmadona sotuvchining xaridorga asosiy gapni tushuntirmay, quruq gap bilan mahsulotni sota olmagan holatiga o'xshaydi. Ko'plab xizmatchilar soatlab hujjatlar harakatini kuchaytirishga intiladilar. Ko'plab boshliqlar esa xizmatchilarning vazifalarini o'zlari bajarishadilar. Bu harakatlar zamiridagi g'oya bitta ko'proq va tezroq foyda olish, yo'q. Ishsiz o'ylaguningizcha jon va oson emas. G'oliblar hamisha 80% li behuda harakatni samara beruvchi faoliyatga aylantirish uchun kurashadilar. Maqsadli faoliyat tufayli ular ishlab chiqarish samaradorligiga erishadilar. Har bir ishni bajarishda bir necha muhim bosqich vazifalar mavjud. Ularni o'z vaqtida to'g'ri ado etmay turib, yuksak daromad olish haqida o'ylash kulgili bo'lardi. G'oliblar har qanday oson ishni, o'z murakkabliklari va ayni vaqtda har qanday og'ir yumushlarni o'ziga xos oson tomonlari bilan ko'ra biladilar. Muhimi, har qanday sharoitda ham hech narsani o'z holiga tashlab qo'ymaydilar, bajaradilar. Ha, oxirigacha bajaradilar. O'zingizga shunday savol bering: ishlab ko'p pul topish uchun nima qilish kerak? Siz nima bilan shug'ullansangiz ham javob yagona. Qo'lingizga oling va bajaring. Ya'ni ishni boshlang. Ishimizdagi unumsizliklardan biri buni eplay olmasamchi, qo'limdan kelmasachi degan noo'rin xavotirlanishning ko'nglimizdan ketishidir.
Buning ham ikki sababi bor. Birinchidan biz xatoga yo'l qo'yishimiz mumkin. Buning uchun javob beramiz. Ikkinchisi, biz ko'zlagan maqsadni to'la amalga oshira olmasligimiz mumkin. Ammo bunda biz aybdor bo'lmaymiz. Ikkala holatda ham to'la ishonch yo'q. Ko'plab kishilar hatto ba'zi ishbilarmonlar ham jur'atsizlik oqibatida xato va muvaffaqiyatsizlikdan shu qadar cho'chiydilarki, uni go'yo so'nggi hukmday qabul etishadi. Axir ishlamasdan xatoga yo'l qo'yib bo'lmaydi-ku. Xato qilmasdan muvaffaqiyatga yetish qiyin. Mag'lubiyat va yillar. Biz mas'uliyatni zimmamizga olmaydigan muvaffaqiyatsizlikdan gap boshlamoqchimiz. Ish yurishdagi nuqsonlarimiz barcha tizimga taalluqli bo'lib, o'z ta'sirini o'tkazmay qo'ymaydi. Nega biz xatoga yo'l qo'yishdan cho'chiymiz? O'zimizga nima uchun ishonmaymiz? Imkoniyatlarimizni to'g'ri hisobga olishda ham aniqlik yetishmay qoladi. Yevropacha rivoyatlardan birida shunday deyiladi. Yer ostida yashovchi gnom, mitti sersoqol odamlar tinchgina hayot kechirishar ekan. Nogoh ular o'rtasida shunday mish-mish o'rmalab qolibdi. Yer yuzi go'zal, ammo unda yurish xatarli. Gnomlar bu xabardan hayratlanib, tekshirib kelish uchun elchi tayinlashibdi. Vakil yuqoriga o'rmalab ketibdi. Manzilga yetib, boshini yer ostidan ko'tarib, atrofga qarasa, qish fasli ekan. Hamma yoq oppoq qor va sovuq. Qor va sovuqdan junjikkanicha darhol ortiga qaytib, ko'rganini vahima bilan so'zlab beribdi. Hamma jim bo'lib qolibdi. Oradan hafta va oylar o'tib, gnomlar o'rtasida yana avvalgi mish-mish qo'zg'alib, yer sathiga chiqishga qiziqish ortib ketibdi. Yana yuqoriga elchi yo'llashibdi. Vakil boshini ko'tarib qarasa, yoz faslining o'rtasi ekan. U avvalgi elchidan mutlaqo boshqacha manzaraga duch kelibdi. Atrof yam-yashil, quyosh hamma yoqni o'z nurlari bilan charog'on qilib turgan ekan. Qushlar uchib, kapalaklar quvlashib yuribdi. U ochiq havodan to'yib-to'yib nafas olibdi. Quyosh nurlarida tanasini toblab, meva-chevalarga to'yibdi. Muhlat bitib, noiloj ortiga qaytibdi. Barcha ko'rgan bilganlarini yer ostidagilarga so'zlab beribdi. Gnomlar kimga ishonishni bilmay, boshlari qotibdi. Nima qilish kerak? Ular o'ylay-o'ylay yana ikki vakil jo'natishibdi. Ularning ham gapi bir-biriga to'g'ri kelmaganidan bir umr yana yer ostida yashashga qaror qilishibdi. Ushbu antiqa rivoyatdan qanday xulosa chiqarish lozim? Bu rivoyat yil fasllari haqida, har qanday faoliyatning o'ziga xos tomonlari, ya'ni qulay va noqulay fasllari paydo bo'lishi mumkin. Ayniqsa, qishning qattiq quruq sovuqlarida biron ishni uddalashda turli noqulayliklar xalaqit berishi mumkin. Ya'ni ishdagi siljish og'ir kechadi. Yana shunday vaziyatlar paydo bo'ladiki, ayni ishlaydigan vaqt kelganida negadir ko'zlangan maqsadning ba'zi qismlarigina bajariladi xolos. Ko'pchilik doimo yoz fasli hukmron bo'lgan joylardan o'ziga ish topishni ko'zlaydi. Vaholanki, tabiat qonunlarini hech kim o'zgartira olmaydi. Yoz ortidan kuz, qish, bahor navbatma-navbat mustaqil aylanaveradi. Unutmang, ishda biznesda ham xuddi shunday. Unda yaxshi va yomon holatlar bo'lib turadi. Bunday taassurot iqtisodiyotning hamma sohalariga u yoki bu darajada sezilishi tabiiy holdir. Siz hayotni mutlaqo o'z ikir-chikirlaridan, qonuniyatlaridan tashqarida tasavvur qilmang. G'oliblar yozdan keyin kuz, qish fasli kelishini juda yaxshi bilishadi. Binobarin har qaysi fasl uchun ular qanday hozirlik ko'rish lozimligini ham to'la hisobga olishadi. Qishning tashrifi g'oliblar uchun bekorchilik boshlandi degani emas, chunki qish abadiy emas, o'tkinchi ekanligini doimo yodda tutishadi. Shunga ko'ra harakat dasturiga ega bo'lishadi. Shuning uchun ham ularda to'xtab qolish, ya'ni bekorchilik tushunchasi nisbiydir. Miqdor qonuni. Muvaffaqiyatga erishish uchun miqdor qonunlaridan qanday foydalanishni bilish kerak. Siz qaysi raqamni xohlab, narda toshini otsangiz, chiqsa, bu tasodif xolos.
10 bor takrorlasangiz ham tasodif hisoblanadi. Nima bo'lganda ham yutuqqa erishishning yagona kafolati bitta. Siz har gal qandaydir ishni bajarmoqchi ekansiz, asta uning o'ziga xos shakl va hajmi namoyon bo'ladi. Shunga qarab harakat yo'nalishingizni belgilaysiz. Samarasi ham faoliyatingiz darajasiga yarasha aks sado beradi. Ha, faoliyatingiz surati sifatiga qarab natija hajmi miqdori ko'rinadi. Siz mashg'ulot tufayli o'sish o'zgarishga, yutuqqa erishasiz. Qolgani havaskorlar qiziqadigan lotereya chiptasining o'zi. Bunda yutuqning 99% chipta homiysiga, 1% esa uni sotib olgan o'yinchiga imkoniyat qilib beriladi. Ishlagan xato qiladi. Hayotiy tajribamizning ortishida xatolarning ham o'z ulushi va o'rni bor. Siz hayotingizda ilk bor xato qilishingizda bir entikib olasiz u keyin cho'chimaydigan bo'lib qolasiz. Qaysi ishda bu ko'rgilik xatoga uchragan bo'lsangiz, endi bu borada hushyor tortasiz. Axir ko'r ham hassasini bir bora yo'qotadi deyishadi-ku, ammo hamma gap xatodan qanday xulosa chiqarib saboq olganimizga ham bog'liq bo'ladi. Eski matal hamma davrlarda ham yangiday sas beradi. Kim ishlamasa, u xato qilmaydi. Binobarin barcha sohada ham xatolar uchrab turadi. Biz o'z faoliyatimizda ana shu xatolarni payqasak, ikkinchi marta uning sodir bo'lishidan avval oldini olamiz. Demak, yana bir o'sishga erishdik. Foyda olishni boshladik. O'zimizdagi ikkilanish, cho'chish hislarini bartaraf etsak, uncha-buncha avtomat usulda bajariladigan ishlardan ko'ra unumliroq samaraga erishamiz. Juda katta foydaga erishib, shaxs darajasiga yetish uchun nima qilish kerak degan savolga xatolar sonini 2 martaga oshirish lozim deb javob bergan edi IBM kompaniyasi asoschisi Watson. G'alaba har doim e'tirof va rag'batlantirish guldiroz qarsaklar bilan taqdirlanadi. Xatolar esa dastlabki onlarda hech kimga mukofot keltirmaydi. Aksincha ta'na, malomat va jarimaga ro'baro qilishi mumkin. Ammo shuni unutmangki, buning evaziga tajribangizning ortishiga, rivojlanishiga katta hissa qo'shadi. O'z navbatida tajriba to'g'ri va aniq qaror qabul qilishda asqatadi. To'g'ri qabul qilingan qaror ortida esa muvaffaqiyat naqddir. Shuning uchun ham kim xato qilishdan to'xtabdi, u o'zida rivojlanishni ham ortga surgan bo'ladi. G'oliblar xatolarni qancha to'g'ri tahlil qilishsa, g'alabalar soni shuncha ortib borishini yaxshi bilishadi. Ular xato va mag'lubiyat uchun aslo qo'l siltashmaydi. Amaliy mashg'ulotlar. O'z daromadimni oshirish va faoliyatimni yanada yaxshilash maqsadida men quyidagilarga qat'iy amal qilaman. Men kechagi kunimdan qanday foydalandim? Nimalarga erishdim? Atroflicha tahlil qilaman. Agar men o'z maqsadim yo'lida harakat qilmasam, hech kim daromadimni oshirmaydi. Hech narsa o'zgarmaydi. Har doim o'zimga, bugun men qaysi ishni amalga oshira olaman, daromadimni oshirish uchun qaysi ish bilan mashg'ul bo'lishim lozim kabi savollar bilan hisob beraman. Daromadim miqdorini ko'tarish va muvaffaqiyatga erishish uchun menga qancha muddat kerak? 3 oy mobaynida miqdor qonuniga asosan aniq natijaga erishganligimni bilgan holda kerakli qaror qabul qilaman. Hozir men uchun yoz fasli ekan, qish kelguncha qiladigan ishlarimni, ya'ni hosilni pishirish, saralash, yig'ishtirib olish choralarining har tomonlama tadbirini belgilayman. Toki hech qanday qish mening qat'iy maqsadimdan qaytara olmasin. Qishni qanday o'tkazishning ham chora-tadbirlarini ko'rib qo'yish lozim. Ulardan biri har kuni ushbu kitobdan bir bobdan o'qib, bilimimni oshiraman. O'z sohamga oid yig'ilish seminarlarida qatnashaman. Ilg'or tajribalarni taqqoslab ko'raman. Shaxsiyatimni takomillashtirishga ko'mak beruvchi omillardan oqilona foydalanish qishki rejalarim asosini tashkil etadi.